Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tarkibiga kiruvchi Farg'ona issiqlik elektr markazi filiali kuzning oxirgi oyi mobaynida uning dastlabki ayozli ob-havo sharoitida korxonadagi barcha ishlab chiqarish sexlari hamda uchastkalarida faoliyat barqaror ketishini ta'minlash juda muhim. Bunda korxonadagi olib borilgan texnik va texnologik modernizatsiyalash jarayonlari, ilg'or texnologiyalarning ishlab chiqarish jarayonlariga olib kirilishi bosh omil bo'ladi albatta. Shuning barobarida yil boshidan beri kuz-qish mavsumiga alohida tayyorgarlik ko'rildi. Barcha asosiy hamda yordamchi uskunalarda joriy, o'rta va mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Farg'ona issiqlik elektr markazida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik borasida 36 tadan iborat chora-tadbir belgilandi. Ushbu chora-tadbirlarni bajarilish rejasi avvalambor shu sanoat korxonalarini, iqtisodiyot korxonalarini va aholiga uzluksiz barqaror elektr energiyasi va issiqlik energiyasi yetkazib berishdan iborat. 36 chora-tadbirdan barchasi 1-oktyabr holatiga bajarildi. Ushbu bajarilgan 36 chora-tadbirdan asosiylari bo'lgan mukammal ta'mirlangan 5-chi sonli turbo generator, 7-chi sonli qozon agregati, 10-chi sonli qozon agregati va 7-17 gaz turbina qurilmalari korxonada mas'ul bo'lgan javobgar shaxslar tomonidan va O'z energiya inspeksiyasi sanoat xavfsizligi davlat tashkiloti tomonidan qabul qilib olindi. E'lon qilingan energetika xavfsizligi oyligi doirasida elektr energiyasi hamda asosiy issiqlik manbai sanalgan bug' bilan ta'minlashda ayniqsa tungi soatlardagi faoliyat qat'iy nazoratga olindi. Natijada Farg'ona issiqlik elektr markazi mavsumni beshkast va betalofat o'tkazishi barobarida aholi hamda iqtisodiyot tarmoqlarini elektr energiyasi hamda bug' bilan barqaror ta'minlashiga erishilmoqda. Shuning barobarida korxonadagilar qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan samarali foydalanish bo'yicha ham kelgusi yillarga rejalar tuzib olganlar. Farg'ona issiqlik elektr markazi tomonidan investitsiya loyihalari asosida ikkita katta hozir loyiha ustida ishlayapmiz. Birinchisi shu 2025-yilda 20 megavatlik quyosh paneli o'rnatmoqchimiz. Bu quyosh panelini o'rnatishi bizga 5 million kubometrgacha tabiiy gaz iqtisod qilinishi va qo'shimcha 22 million yillik elektr energiya ishlab chiqarishiga yordam beradi. Undan tashqari biz yana 26 yillarga qo'shimcha 100 megavatlik yoqilg'i sarfsiz elektr energiya ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Bu reja shu sanoat bug'ida ishlatilayotgan turbina bo'lib, shu ishlab chiqqan bug' orqali elektr energiya ishlab chiqaradi. Farg'ona shahar prokuraturasi huzurida tashkil qilingan maxsus shtab tomonidan esa energetika xavfsizligi oyligiga prezidentimizning yoqilg'i energetika sohasidagi davlat nazorati mexanizmlarini takomillashtirish va raqamli energiya nazorat tizimini joriy etish to'g'risidagi farmoni talablarining bajarilishi yuzasidan kunlik yo'riqlar o'tkazilmoqda. Ularda reyd tadbirlarini kuchaytirish, yoqilg'i energiya resurslaridan noqonuniy foydalanish holatlarini oldini olish, aniqlash, energiya resurslarini iqtisod qilishning barcha zaruriy choralarini ko'rish va debitor qarzdorliklarini undirish hamda ishlarni jadallashtirish bo'yicha kunlik tegishli ko'rsatmalar berib kelinmoqda. Muhimi shtab faoliyati favqulodda ish rejimi tarkibiga o'tkazildi. Chakana va ulgurchi iste'molchilar tomonidan elektr energiyasi hamda tabiiy gazdan oqilona foydalanish yuzasidan kundalik nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda.